Mana bizda qorong'i, ko'ryapsizlar, soat 8 bo'ldi. Mana soat 8 da mana shunaqa qorong'i bo'ladi. Aynan oktyabr so'ngida, noyabrda vobshe qop qorong'i bo'ladi. Qop qorong'ida maktabga boramiz. Bugun Maryamxonning bog'chasida ayiqchalar kuni bo'lar ekan. Amirda ham mana ahvol. İlib qo'yganlar mana bu yerga. Amir bilan Maryam bog'chasida ayiqchalar haqida gapirishar ekan. Shu qilib har kuni nimanidir bayrami, nimanidir kuni qilib nishonlab, hayotni qiziqarli qilib o'tkazishni maqsad qiladi. Endi bularning hayoti shu bilan qiziqdi. Chunki Alloh tanimaydi bular. Shunaqa Shvetsiyada yashash mazza deysizlar, lekin mana shunaqa tomonlari ham bor. Kiki hovia. Kiki hovia spooky. Bir tomondan yutasiz, balkim bir tomondan yutqizarsiz. Bog'cha maktabga tashadim to'polonchilarni va aytdim: "Jim o'tir, ko'zingni qisib o'tir. Kuydirmagin oyalaringni", dedim. Lekin baribir 1-2 soatga boradi xolos, keyin yana o'tira olmaydi bitta joyda. Shunaqa shuh, Amir bilasizlar. Endi bosilib qolar 1-2 yildan keyin. Shved tilini o'rganish maktabiga borganimda Zlatan haqida o'qiganmiz, ya'ni o'sha bir futbolist bolani hayoti haqida. Tanisizlar Zlatanni, shvetsiyalik mashhur futbolist. O'sha futbolist juda ham sho'x bo'lgan, onasini ko'p kuydirgan, aytganini qilmagan, o'sha lekin qiyinchilikda o'sgan, juda ham kambag'al bo'lgan, yeyishga hatto uyda hech nima bo'lmagan. Zlatanni hayoti qiyin bo'lgan yoshligida. Onasi urgan uni, kaltaklagan, hali nima bor-ku, ovqat qiladigan nima, taxtali nimada urgan. O'sha sinib ketguncha urgandi onasi. Hozir mana butun Shvetsiya o'sha onasini qanchalik uni urganini gapiradi, lekin o'qishlarda o'rganadi hamma, Zlatanning hayotir kitoblari bor. Lekin o'sha bola qanaqa qilib shunaqa mashhur bo'lib qoldi? Qanaqa qilib o'z-o'zidan bo'lmadi-ku bu? O'sha qiyinchiliklar bo'lgani, o'sha hayotida bo'lgan voqealar sabab shunaqa o'sdi bu bola. Balkim deb o'zimcha men o'ylaganman. Endi hamma har xil tushunadi. Bolani urish mumkin emas edi-ku bizda Shvetsiyada. Bu mana bugungi kiyimim. Havo unaqa issiq emas, shuning uchun mana bu sarafanimni kiydim. Va bu nima kostyumimni qachon oluvdim? 3 yil bo'ldi menimcha. 3 yildan beri kiyaman shuni. Bu sumkani ko'rsatdim, yaqinda oldim. Mana bu oyoq kiyimimni Namangandan 2 yil oldin olganman. Mana buni yozda olgandim. Sarafanchigim bu matosi kuzgi. Qalinroq shuni kiyib oldim. Shu desanglar, mana majnitolarni yaxshi ko'raman. Yozda osilib turadi, salqin bo'lib. Mana kuzda marjon bo'lib to'kilib turibdi. Mashaalloh. Qaranglar, chiroyli. Dente de Amir. Den book. Den Maryam. Abonya.
Pavlini. Sabina kitob o'qishni yoqtirmaydi. Tega vaqti isteda qildi. Nima qildi? Isteda qildi. Sinora qilyapti. Nima qilyapti? Xola xandin qilyapti. Qo'lini ushlayapti. Qo'lini ushlayapti. Kanalımı sevib kuzatadigan, oilamni, o'zimni hurmat qiladigan aziz va samimiy kuzatuvchilarim. Bilasizlar, faqat sizlar uchun kiraman shu yerga. Bo'lmasam bolalarimni videosini ustiga musiqa qo'yib ham esdalikka saqlab qo'ysam bo'laveradi. Aynan ustidan ovoz yozib joylaymanki, sizlar eshitinglar. Sizlar bilan bog'lanay, sizlar bilan kontaktim bo'lsin deyman. Sizlar borsizlar, sizlar meni yaxshi ko'rasizlar, shu uchun ham buni qilaman. Boringlarga shukr. Alloh rozi bo'lsin har biringizdan. Sizlarni juda ham yaxshi ko'raman. Alloh panohida bo'linglar, like va izohlardan rozi bo'linglar. Vaqtingizdan rozi bo'linglar va negativchilarimni ham sizlarni ham yaxshi ko'raman. Agarda shaxsiyatimga tegib ortiqcha gapiradigan bo'lsanglar, bitta tepib o'taman, baribir ilojsiz. Mandan javob qaytadi sizlarga. Shuning uchun foydasi yo'q men bilan unaqa tortishishi. Yaxshi gapirib chiqib ketinglar bo'lmasa, umuman ko'rmanglar. Holimga yetib keldik va shu joy juda ham yoqdi. Bolalarimni shu joyda suratga olib qo'ydim. Bolalarim tojik tilida gaplashganini ham eshitishingizni istadim. Ularni shved tilida, o'zbek tilida, ingliz tilida gapirganini ko'rgansizlar, rus tilida ham gaplashishadi. Maryam. Amir, kom nu. Drafte mi? Biz Victoria Secret do'koniga kirdik. Bu yerdagi atirlarni hidi mahinaga juda ham yoqadi. Oldin internetdan zakaz qilardi. Bu safar o'zi kelib hidlab olishni istadi. Mahina shu yerdan bir atir yoqtirgan edi, shuni olmoqchi edi. Atayin.
Şu çünkü geldik, tuk yaptı. Hı, balan? Hmm. Lazım? Makine krem tanla bir mange. Men ham o'zimga atirlar qaradim, lekin menga yoqmadi bu yerdagi hidlar. O'tta shirin hidlarni yoqtirmayman. Qand hidi, o'tta bir shunaqa hidlar yoqmaydi. Menga yumshoq hidlar yoqadi. O'tkir hidlar yoqmaydi. Keyin bitta hidlaganda nimani hidligini bittada topadigan hidlar yoqmaydi. Menga sirli hidlar yoqadi. Hidlagan odam nimani hidligini eslamasin. Şu qidirsin, eslashga harakat qilsin, lekin topolmasin. Shunaqa hidlar yoqadi. Erkak kishining ko'ngliga kirib borishni bir yo'li burnisi. Burnisi orqali erkakni qalbiga kirib borasiz. To'g'ridan to'g'ri, hech qanaqa burilishsiz. Shuni yodingizdan chiqazmanglar. Atringizni ko'proq o'zingizga yoqadigan ham, lekin turmush o'rtog'ingizga yoqadiganini ham tanlang. Chunki biz muslimalar atirni birovlar uchun sepmaymiz. O'zimiz uchun, turmush o'rtog'imiz uchun sepamiz. Bundan tashqari erkak kishini, ya'ni eringizni qalbiga to'g'ridan to'g'ri burilishlarsiz kirib borishning yana bir yo'li bu quloqi, quloqi orqali qanday kirib borish va buni foydalari ham sizga, ham turmush o'rtog'ingizga. Bu haqida inshaalloh gaplashamiz bundan keyingi videolarda, vloglarda balki. Like bosinglar, izohlar qoldiringlar, inshaalloh hamma sirlarim bo'lishaman. Mana bu yerda bir hijobli ayol hijobini ostidan soch ko'rinib qolgani uchun politsiya tomonidan kaltaklanib o'ldirilgan. Shu ayol sharafiga namoyish bo'lyapti, ya'ni o'zini davlatdagilar himoya qilyapti. Stokholm ko'chalarida har xil odamlar yuradi. Shuning uchun bolalarim hayratda har xil odamlarni ko'rib Astagfirullah deyapti. Rasululloh musulmonlarni ko'p farzandlikka chorlaganlar. To'g'ri. Musulmon oilani boshqa oiladan farqi faqatgina ularni ko'p farzandi bilangina emas, balki Allohni bizga aziz qilib bergan ne'mati farzandni Alloh buyurganidek qilib tarbiyalab, beminnat farzand ne'mati ustida Allohga xiyonat qilmasligimizdadir. Zero farzandni kim berdi bizga? Alloh berdi. Nega endi mana shu o'zi bergan ne'matlari bilan uni eslamaylik? Ne'matiga o'zini eslatmaylik. Har kuni farzandingizga Allohni eslating. Farzandingiz bilan necha soat bo'lsangiz, har bir soatda eslating. Shunday qilingki, farzandingiz siz bo'lmaganingizda ham, dunyoni qayerida bo'lmasin, qanday holatda bo'lmasin, Allohni har soatda eslaydigan bo'lsin. Siz shunday qilingki, farzandingiz hech qachon musulmon ekanligidan uyalmasin, balki faxrlansin. Zero har bir bola musulmon fitratida tug'iladi. Biz uni keyingi hayotini qanday bo'lishiga sababchi bo'lamiz. Alloh har bir amalimizni ko'rib turibdi. Uydagisini ham, ko'chadagisini ham, farzand bilan bo'lgan munosabatimizni ham. Shu uchun Allohdan qo'rqib, unga xiyonat qilmaylik va farzand ne'matiga vafador bo'laylik. Stokholmning markaziy ko'chalaridan biri Drotning Gotandamiz. Drotning degani qirolicha degani, Gotan degani ko'cha degani. Xullas, Shvetsiyada qirolichalar, qirollar, shahzoda va malikalar bor, bilasizlar. Shuning uchun ham sizlarga ko'p oldin qirolichalarim deb murojaat qilardim. Telegramda ham ko'p shunday deb atardim sizlarni. Bunga sabab shu, Shvetsiyada ko'p
gazetelerde, televizorlarda, yangiliklarda uchratib qolishimiz tabiiy. Qirol va qirolichalar haqida yozishadi, gapirishadi. Va qasrlar bor. Borib ularni ko'rish mumkin, ular bilan uchrashish mumkin. Shunaqa. Hozir endi biz Zaraga kirdik. Kiyimlarni bir ko'zdan kechirmoqchi bo'ldik. Dadamizni tug'ilgan kunlarga shu ko'ylakni olmoqchi edim. Keyin nimasidir yoqmadi. Olmadim. To'g'risi, menga kiyim juda ham yoqishi kerak. Narxi ahamiyatsiz. Juda ham yoqsa keyin olaman. O'ylab qolaman. Birinchi uyga kiysam bo'ladimi deb o'ylayman birinchi o'rinda. Maryamxonga shu ko'ylakchani olmoqchiman. Nima deb o'ylaysizlar? Qaysi birini olay? Narginisinimi yoki bunisinimi? Hozir yana oladigan 3-4 xil narsalar bor. Yana 3-4 ta do'konlarga qaraymiz, ko'ramiz. Topsak yaxshi narsalar olamiz. Amir kola. Biz ko'rdik. Maryam uxlayapti. Mana biz. Mahina mana buni oldi. Yarashibdim. Nasıl kısım bola? Sokolumda har doim gidek oyun kulgu. Man mana bu sırgalarını oldim. Har hafta özümge bitta taqınca olishga söz berganman. Mana bu ko'ylakni va ichidan kiyishchi svitra ham oldim. Uyga borib kiyib ko'raman. Ko'ramiz yarasharmiki. Salom. Amir Tita. Sabina. Video. Sabina. Bilasizlar, oddiy telefonda montajla qilaman, shu telefonda videoga olaman, lekin telefonim ham oxirgi kunlar charchaganini menga bildiryapti. Salom. Ana Maryamxon. Yodingizda bo'lsa, o'tgan yili Shvetsiyani mashhur ko'chalarida turib, sizlarga Shvetsiya haqida vlog olishga va'da bergan edim. Lekin hali ham bu vlogni tayyorlaganim yo'q. Ko'ryapsizlar, bolalarim bilan ovora bo'lib, hech qanaqa Shvetsiya haqida bir videolar tayyorlay olmayapman. Inshaalloh va'da beraman sizlarga. Aynan eng mashhur ko'chalarda turib, sizlarga zo'r video tayyorlab, aynan Shvetsiya haqida ma'lumotlar yetkazib berishga. Hozir kayf bo'lyapti. Mama, mama, titodan, di mama. Shunaqa mazza qilishyapti endi. Mama, darunda di karamel. Okay. Bravo. Mana shunday qilib uygacha kelib oldik. Dadamiz bizni kutib oldilar. Xayrli yakshanbalar go'zalarimga. Uyda dam oldik bugun. Ko'chaga chiqmadik. Bugun baliq qovurishni istadim. Juda ham xoladim. Va Mahinani dugonasi keldi. Aysha, buni taniysizlar. Aysha'ni futbolist qiz. Juda ham yaxshi qiz. Va shokolad qizim deyman. Uni ham o'zimni qizimdek yaxshi ko'raman. Kelganida 3 kun, 4 kun qoladi bizikida. Amir bilan Maryamni ham sog'ingandirsizlar. Ko'rmayapsizlar qachondan beri? Bu ikkala to'polonchi ham o'tiribdi. Televizor ko'rib. Sabine ise salat tayyorlayapti. Odatda baliq bilan pasta pishiraman yoki suvda kartoshka qaynataman. Baliq yemaydiganligi sosiska pishirdim. Bolalarim kasal bo'lib qoldi. Hammasi birdaniga
juda ham og'ir hafta bo'ldi shu hafta. Hozir mahina kiyinyapti, uni doktorga olib boraman. Maryamxon, mani xalatimni kiyib olganlar. Chumchuqchamni qanotlari xol bo'ldi. Kasal bo'lib qoldi. Qo'lchalarini qaranglar, kichkinini, nozik. Buni men qanaqa katta qilganman u. Bir pasta mana 15 yosh bo'lib qopti. Hozir biz tez yordamga keldik mana kelamiz. Tomog'i og'rib qoldi-da qizimmi? Hozir ko'rsataylikchi. Nima deyshadi? Hosilaga yig'lab beradi bo'lmasam bitta qarasa. Ah, Mahina. Yig'lab berasanmi bitta? Jonim. Shuna qilib hozir mana shifoxonaga kelyapmiz. Yomg'irli havo bizda. Shvetsiyada mana bunday joylar bor. Alohida tekshirish joylari. Infeksion kasalliklarni shunaqa alohida tekshiradi. Hamma kasallar bilan kirgizmaydi va mana bu yerda yana bitta. Betga emas bolam. Unisiga. Xona tepaga boramiz. Bolalarikiga boramiz. Bolalar shifoxonasiga kelyapmiz hozir. Bolalariga alohida va mana bu katta klinika. Bu orqa eshigi, oldi eshigi juda ham chiroyli qurilgan. Mana bitta bola, mana N5. Shunaqa gaplar. Mana biz hozir kutyapmiz. Ovoz berdi. Hozir endi chaqirishini kutyapmiz. Kolyaskalar shetda turar ekan mana. Maryam mama bu joyga olib kelardik har safar. Chumchuqchamni olib kelaman keyin. Hozir sizlarga bitta sirni ochaman. Men shu Leon shokoladni juda ham yoqtiraman. Meni yoqtiradigan shokoladim bu. Kulma. Qiziqda mana obunachilarimga. Kulishini. Kasal edingiz-ku siz? Siz kasal edingiz-ku. Nimaga kulyapsan? Bu bizning markaziy shifoxona tez yordam Mahinani sog'lom deb atadi. Shunchaki parastamol ichsin dedi. Bilasizlar, Shvetsiyada faqat parastamol tayinlashadi. Qayer og'rishidan qat'iy nazar. Somsanim mahsulotlarini tayyorlab duxovkaga sop ketgan edim. Sabina olib qo'yibdi. Albatta Sabina qildi mastavani. O'zi qanday qilishni biladi. Faqat telefon orqali aytib turdim. FaceTime orqali. Kechki choy ham ichdik bolalar bilan. O'tirib, gaplashib. Ertasi kuni Amir ko'zimni mana shunday qilib quyoshda rosa oldi. Bolajonim rosa zerikibdi. Shuning uchun bo'l, keyin ko'chaga ketamiz deb ularni kutubxonaga olib bordim. O'tgan videolarimda ham ko'rsatdim. Shvetsiyada ko'cha supurishmaydi. Mana shunday mashinalar, maxsus pilisoslar tozalaydi ko'chani. Go'zallikni qarang, chiroyligini. Mashalloh. Shu ikkita shumtakani juda ham sog'inibsizlar. Ko'p izohlar ko'rdim. Amir bilan Maryamni sog'indik. Nimaga ularni qo'ymayapsiz degan. Mana bugungi videoyimda hamma bolalarimni ko'rsatdim. Ko'proq Mahinani ko'rsatdim menimcha, Sabinani kam ko'rsatdim. Bolalarim ham o'zimga o'xshab suvni yaxshi ko'radi. Sokinlik. Biz shaharda. Mama, then I don't know again. Daddy knows it. What? Menar Ankas ugon yodimdan vaqtda yodim ugon tentadi igirlar
suv bo'yidan hozir kutubxonaga ketyapmiz. Mana bu yerda mana eski kitoblar bor. Bu dunyo kitoblar. Hozir yerga tushib ketdi desi. Dunyo kitoblar o'rganmiz. Shunani qaytarib berishimiz kerak. Shunaqa. Hey donka. Mana. Uyakda ketar. Ay şoktu anka. Yodinglarda bo'lsa, shu yerda o'tirib sizlarga kitob o'qib berganidan dunyodagi eng baxtli ayol kitobidan. Yana boshqa kitoblardan ham o'qib beraymi? Menda ko'p kitoblarim bor. Bu gal boshqa oila haqidagi kitobimni o'qib bersammikin deb o'ylab turdim. Nima deysizlar? İzohlarda yozib qoldiringlar. O'tgan hafta tinchlik xotirjamlik bilan o'tdi. Undan oldingi hafta bolalarim kasal bo'lgan edi. Lekin hozir hammasi yaxshi. Kasallik o'tib ketdi, alhamdulillah. Va bizda iliq, salqin havo bo'lyapti. Tabiat juda ham chiroyli bo'lgan, juda chiroyli. Suv bo'yidagi daraxtlar har xil rangda. Bolalar bilan sayr qilib, barglar terib, yana savollariga javob berib, o'zim ham nimadirlar o'rganaman. Masalan, bolalarga agar O'zbekistonda bo'lganimda meyvalar pishadi, kuzda deb o'rgatgan bo'lardim, meyvalarni tanishtirgan bo'lardim, lekin bu yerda bilasizlar, meyvalar faqat bozorda sotiladi, shuning uchun bolalarga ko'rsatish iloji yo'q. O'zbekistonda lekin suv yo'q, bu yerda suv bor, endi suv demoqchimanki, ko'llar, daryolar, shunaqa katta suvlar demoqchiman-da. Shunaqa go'zallarim, hamma yerni o'z tosh tarozisi bor. Bir davlatda bir yengilchilik, qulaychilik bordir, bir davlatda esa boshqa bir go'zal ne'matlar bo'lishi mumkin. Allohim dunyoni go'zal yaratgan. Hamma go'zalliklar bir davlatda emas, turli xil go'zalliklar mavjud. Bir davlatda bo'lsa unisida yo'q. Agar men O'zbekistonda yashaganimda O'zbekistonni ham go'zal joylarga borib, qanday bo'lsa hayoti shundayligicha ko'rsatgan bo'lardim. Qishloqlarga borgan bo'lardim. O'zbekona video vloglar tayyorlagan bo'lardim. Lekin endi bu yerda men shu uchun shunchaki bu yerdagi hayotimizni ko'rsataman. Maqsadim bir Shvetsiyani maqtanib ko'rsatish emas. Ya'ni xristian davlatini ko'rsatib bir obro' topish emas. Shunchaki o'zimni hayotimdan va shu yerda yashayapman, shu mahalla, shu ko'chalar, shu qadriyatlar ichida yashayapman. Shuning uchun sizlarga qiziq bo'lishi mumkin deb ko'rsataman. Qolaversa borgan joylarimni ham. Xullas biz shu shaharda yashaymiz. Mana bu yerda qasr bor. Bu qasrga borib ichiga biror kuni ko'rsataman va tarixini ham aytib beraman. Mana bu daraxtlar esa 5 ta. Oldin shu daraxtlarni bizning oilamizga o'xshatardim. Man, dadasi, Mahina, Sabina, Amirga. Lekin Maryam tug'ilgandan keyin yana bitta daraxt kerak bo'lib qoldi. Va qarasak, ana bu yerda kichkina daraxt ekishibdi. Yana bitta, hozir sizlarga ko'rsataman. O'ng tomonda kichkinagina daraxtcha. Xona ko'ryapsizlar? Kichkina nozikkina daraxtcha. O'sha daraxt Maryam. Shu yerda 6 ta daraxt bor. Bizda oilamizni eslatadigan daraxt. Har gal shu yerdan o'tsak, oilaviy daraxtlarimiz deymiz. Shunaqa go'zallarim, biror kuni esa mana bu tarixini aytib beraman. Bu qasrning tarixi, kimlar yashagan bu yerda, nimalar bo'lgan. Bu yerda juda ham dahshatli voqealar bo'lgan. Hammasini gapirib beraman, lekin bugun emas, bugungi videoyimda emas. Alohida shu qasr ichiga olib kiraman, sizlarni ichini ko'rsataman. Hammasini gapirib beraman, ko'rsatib. Xudo xolasi. Kutinglar. Thank you.
oldingi safar tepadagi ko'prikni ko'rsatgandim. Endi bu ko'prik, bu pastdagi ko'prik. Bundan pastda yana bitta ko'prik bor. Ha, ana bu pastda. Keyingi gal uni ko'rsataman inshaalloh. Mariyamxon bilan Yulyul aka gulchalarni terib ketdik. 2022 yilning so'nggi ramash kechalari. Qaraylar go'zallikni. Mashaalloh, sizlar uchun ham, aynan sizlar uchun oldim bu kadrlarni. Men bu go'zallikni har kuni ko'raman desam ham bo'ladi. Lekin sizlar ham ko'rishingizni istadim. Bu o'simliklar blober emas, ya'ni nima deydi o'zbek tilida? Bu yovoyi o'simlik, shunchaki bular teriyapti qiziqib. Shularni qadami bilan hozir biz kech bo'lganda yetib borsak kerak menimcha. Mana bu bizning shahar kutubxonasi. Bilasizlar, kutubxonaga har oy olib kelaman. Oy boshida yoki oy oxirida, sababi kitoblarni o'qib bo'lamiz. Tomosha qilib bo'lamiz. Juda o'qishga ulgurmasak, tomosha qilamiz. Ba'zan ko'p kitoblab kelamiz, ba'zan oz kitoblab kelamiz. Bu odatni adashmasam, mana ko'chib kelganimizga 6 yil bo'lgan bo'lsa, 6 yildan beri shu odatimiz bor, ya'ni kitob olib kelib, bolalarim bilan birga o'qiymiz. Mahina Sabinaxon bunda kichkina edi 6 yil oldin. Ular ham rosa kitoblar olib kelib o'qirdi. Va mana bunday qaytarib beradigan joylar bor. Endi hozir biz eski kitoblarimizni qaytarib topshiramiz. Mana. Yoshga qarab alohida joylar bor. Bolalar o'ynab turadigan, bolalar o'ynaganda ota-onasi kitob tanlaydi yoki bolalar bilan birga tanlab shu yerga kelib, birga yotib, o'tirib o'qish mumkin va o'ynash mumkin. Bu yerda ozroq bolalarni o'zi kitob tanlaydi. Ular tanlab bo'lganidan keyin mavzum tanlayman. Agar ular bilmasdan o'qib bo'lmaydigan kitoblarni olgan bo'lsa, uni yana qaytaramiz. Chunki bu yerda o'qib bo'lmaydigan kitoblar ham bor. Masalan, qo'rqinchli kitoblar bo'lishi mumkin. Har xil maxluqlarga taalluqli kitoblar, endi bo'lmagan fantastik kitoblar bo'lishi mumkin. Yosh bolalar ham qiziqadigan va har xil bitta jins vakillariga tegishli kitoblar bo'lishi mumkin. Masalan, bu yerda bu tabiiy hol deb ko'rsatishadi, o'rgatishadi maktabdan, bog'chadan. Bolalarga, ya'ni Amir hazil qilyapti. Erkak va erkak, ayol va ayol munosabatini to'g'ri qabul qilish kerak deyshadi. Lekin men buni qabul qila olmayman. Masalan, bunga yaqinlashish ham xohlamayman. Allohim asrasin har bir bolani bunday musibatdan, musibat desa ham bo'ladi buni. Allohim o'z panohida asrasin meni bolalarimni, oilamni. Men bu haqda gapirish istamayman, chunki nima haqida gapirsak, o'sha bizni boshimizga keladi. Shuning uchun ehtiyot bo'lish kerak. Kitoblar oldik. Baliqlar, dunyo,
har xil dunyoda bo'layotgan falokatlarga bag'ishlangan kitob. Amir shunga qiziqar ekan, Maryamxonga katta va kichik narsalarni o'rgatadigan farqini va so'zgani tashlash haqidagi kitob, qizg'anchiqlik haqidagi kitob, garshukga o'rgatish haqidagi kitob va yana boshqa ertak kitoblari, tish yuvish haqidagi kitoblar ham oldik. İnşallah imkon qadar vaqt topib o'qib berishga harakat qilamizlarga ham. Agar yosh bolali onalar bo'lsa, albatta izohda menga qo'lingizni ko'tarib yoki plus qoldiringlar. Mashu plusdan agar onalar ko'p bo'lsa, mazmunli kitoblar o'qib berishga harakat qilaman. Yo'l-yo'l aka, do'konga kirdim. Yangi ko'ylaklarni ko'rmoqchiman. Yaqinda turmush o'rtog'im meni Stokgolmga taklif qilganlar. Alloh billa aylamoqchimiz. Shunda kiyaman, shu ko'ylakni oldim. Endi sizlarga kiyib ko'rsataman. Va mana Maryamxon, bizda qovun time bo'lyapti. Mazza qilib qovunlarni yeb, endi dam olamiz. Sizlarga xayrli oqshom tilab qolaman. Sog' va salomat bo'linglar, bizni kuzatganingizdan rozi bo'linglar. Vaqtingizlar uchun, laykingizlar uchun, izohingizlar uchun sizlarni yaxshi ko'ramiz. Sog' va omon bo'linglar. Agar video yoqqan bo'lsa, men bundan juda ham xursandman. Yana ko'rishguncha.